Hammaga salom, bolalar, siz bilan yana Birjon Koljon. Avvalgi videomizni hozirgina chiqardim. Bugun esa DLSdan chiqaramiz. Bu ham mashhur o'yinlardan biri. Men Real Madrid rasm qo'yib qo'yganman, levelim esa 10. Tortganga juda ham ancha bo'ldi, shuning uchun bir o'yin bor ekan mana. Hozir chempionat bor, chempionatga tushishim kerak. Mana chempionatda bir turi o'ynash boshladik. Bizga bir rare degan narsa berdi. Aytgancha bir narsa aytib qo'yib, okey bosiladi, keyin stil logo paydo bo'ladi. Hamma bo'lsa boshladik, gap cho'zmasdan mana boshladik. 1 2 3 ketdi. اعتمد الفريق المضيف على تشكيلة قوية، واعتمد الفريق الضيف على هذه التشكيلة. Abdullah. O, sal g'altiroq ekan. Başlayalım. Birjon bizdan boshlandi. توزيع رائع للكرة. Degan ketdimi? تمريرة جيدة. Chiqadi. قد يكون هذا الخطأ مكلفا للفريق. يا لها من فرصة. Birinchi golimizni biz urdik. Hazillashdim, birinchi golni urmadik. سيرغب في تعزيز O'zi النتيجة Silva urish بهدف kerak edi. Menda o'zi إضافي. Silva o'yinchisi bor. Kim Silvani tanimasa, u portugaliyalik o'yinchi عظيمة. bo'ladi. Bernardo Silva. Bernaldo bo'lishi kerak edi. Men uncha aytib o'rganib qolganman Bernaldo deyishni. يحب Brat to'plamoqchi. Brat, iltimos, deski to'plab qo'ymang. Yomon bola meni deski to'plab ketishmaydi. مذهل. Gol qildik. تسلل مذهل. Yomon zo'r o'xshadi-yu. To'pni olaymi shuni oyog'idan. Yo'q, qo'lda. لقد بذل Endi جهدا oyog'iga كبيرا olsa to'pni للفوز بالكرة. darrov olib olishga harakat qilaman. Chunki to'p oyog'ida bo'lganda olish osonlashadi. ينطلق بسرعة على الجناح. يبعد الكرة بأمان. اعتراض ممتاز. Mayli, ingliz يحتفظ بالكرة. rus tilida qilib qo'yaman. Keyinroq. يحب Mana shu o'yin tugagandan so'ng ingliz tilida qilib qo'yaman. تمريرة بثقة. Gol urib yuborishadi. خطر. Yo, asha qiladi, gol urmoqchi bo'lsa, mana shu chegaradan turib qilishadi. Bilaman. يبدو أن الفريق يتعامل مع الكرة بارتياح شديد. تصل إلى زميله في الفريق. To'pni olish salgina qoladi bitta. يا لها من قراءة رائعة Hozircha للموقف. 1-0. يحتفظ بالكرة. Men أوه، آه. تدخل عشوائي. tekin bitta narsa deyapti. يحب الركض بالكرة. Mana Berlando. Hozir gol urishadi. Hozir gol urishadi. Shu. وجد فرصة. Yo'q, yo'q. النتيجة 1-0 عند نهاية الشوط الأول. والنتيجة Gol النهائية urishiga ما زالت sal غير qoldi. مؤكدة. ماذا سيحدث في الشوط الثاني؟ Uzr bolalar, yuzimni kesib turdim, chunki هذا reklama الفريق g'alati أجرى edi. تغييرات ويبدو شنو أنهم بكرة عازمون ما على تستكيس الهجوم في تشيل. الشوط الثاني. يتدخل للاستحواذ على الكرة. يحتفظ بالكرة. Zo'r chiqsa bo'ladi. Bunday هذا بلا kelganda. شك. Opa. لقد ارتطمت بالقائم. Ah. Dubl 2. Hoppa. يا لها من فرصة. Ah. يستشعر Ozgina الخطر qoladi. ويبعد الكرة. Ikkinchi taym boshlandi. يحب الركض بالكرة. يحتفظ بالكرة. Soat ozgina qoldi. Ish qilib video olishimga yetsa bo'ldi bolalar. كوتو. Zo'r qildi. رائع To'p حقا. osmonga tepdi. Ushlab olgani hayron qolardim. Tepa tepgan. لا يتساهلون مع المنافس اليوم. Olmadi. ويحاولون تسجيل أكبر إيه، قدر تخطب ممكن بول. من الأهداف. تدخل حاسم. Salgina. أوه، هذا حسم رائع. تنسيق رائع في الأداء. كان ذلك دفاعا جيدا. Darvozani oldi yiqitganida penalti bo'lib qoladi. Yozilish penalti deyiladi ingliz tilida. إذا تمكنوا من الحفاظ على النتيجة، فستكون النقاط الثلاث من نصيبهم. Hop. تمريرة مهارية. 90 daqiqa, hozir o'yin tugaydi. هل يفعلونها من الركنية؟ كل شيء وارد في كرة القدم. Akrobatga tepaman deyapti. Topdilar aka. Agar maytni bossangiz, uzoqdan kelayotgan ana shunda أوه، chalon. يا له من تدخل! Mana shu yerda tinmasdan bossa, ana shu akrobatga بطاقة kelmoqchi. صفراء. يجب عليه تحسين الانضباط في اللعب. O'yin o'zlashadi. Oppa. Silva الكرة مع برناردو jarohat. سيلفا. لا شك في ذلك الآن. Gol! سيكون 2-0. المدير Real Madrid الفني راضياً hozir. بالفعل عن المجهود Ha, الذي Real بذله Madrid. ليسجل الهدف. نأمل أن يستمر بالمستوى. Mat deb bosib qo'ygan, lekin bizniki Real bilan Real o'ynaydi. Real gol urish, gol uradi, o'yin tugaydi. Va to'xtab qoldi. بذل مجهودا رائعا. نرى بعض التدخلات القوية اليوم. يبعد الكرة بأمان. Oo, Real Madrid g'olib bo'ldi. نظيفة. Klich سيكون o المدير الفني Silva. مسرورا بهذه النتائج. Do'st bo'lgan ekan bular. Bu o'yinchilar. И Rossiya bayrog'ini qo'yibdi. أداء رائع من هذا اللاعب. إنه يستحق أن يحصل على لقب أفضل لاعب في المباراة بجدارة. I Silva endi zo'ri. Faqat Silva rasmini olishardi. Shuncha necha ming berishdi? 35 ming berishdi menga. Aytaman, 30 tanga berishadi. 100 bo'ldi. Aytdimmi? Yaxshi. Bu safar moy klubga kiramiz. Kirgandan so'ng maytda men mana shularni o'zgartirmoqchiman. Mana shunday turadi, bu yerda 150 turadi. Shuni bosish kerak bo'ladi. Bu yer 300 kerak. To'g'rirog'i, mana bu kiyimni o'zgartirish uchun Real Madridga kelib qo'ymoqchiman-da men. Boshlandi mana R Madrid. Endi keyingisini o'tdik. Inglizcha qilib qo'y. Mana ingliz tilida o'zi, lekin rus tilida qilish kerak. Italyancha bor ekan. Italiya tilini yaxshi ko'raman. Kim qaysi tilni yaxshi ko'rsa, kommentariyga yozib qo'yinglar. Ha, русский. Chunki rus tilini men ko'proq yaxshiroq menga. O'ynash deyapti. Qanaqa bo'lsin deyapti. Topdilar. Inglizcha qilib turaylik. Medium bilan faqat hard bor ekan. Turkcha, koreyscha, xitoycha, ruscha. Yana yo'qmi boshqa? Hatto gapiradigan odami. Inglizcha. Inglizcha gapiradigan qilib qo'ydim. Ko'ramiz qanaqa bo'lar ekan. O'yinni boshladik. Bu yerda yana boshqalar bor. Hop, ulandim. Mana ulandim. Kim bilan ulandim? Afar FK. Uy, menda level katta ekan, 13 level ekan. Kela, smile jo'natsa bo'ladi. Ko'rishib olaylik birinchi bo'lib. Chunki yaxshiroq. Ko'ringchi, o'zbekmikini? Amerikalik. Uy, boyvachchami? Amerikalik emas. Men amerikaliklarni yo'q yomon ko'raman. Amerikaliklarni men yomon ko'raman, bolalar. Irtin ishlamasa yomon bo'ladi menda. Chunki internetsiz o'ynash qiyin. Hozir men Wi-Fi'da o'ynayapman, to'g'ri. Wi-Fi'da qatmasa kerak. Qatmayapti hozircha. Lekin qatsa yomon bo'ladi. Unda Ronaldo bo'lgani men hayron qolardim-da. Hozir birinchi golni butda o'ynayapti. Hozirgi o'ynadi-ku, o'sha qadar o'ynayapti. Voy, to'pni oldi. Yo, botmiki deb o'ylayman. Hozir men bot bilan o'ynaymanmi deb o'ylayman. Hatto ada o'tdi deb o'ylaydi. Qoldirib o'tish ulgurmadi. Throw in here. Hop. Short throw. Voy, to'pni ola olmadim. Birinchi He's won the bo'ldim. ball back. Barkola ekan Some ismi. all-round sloppy passing Barsa today ekan from this ismi. team. G'alati bo'ldi. Really good possession here. They've won control of the ball. Can he put it away? Gol! Silva Gol! scores. Yutdik! So the first goal today. Great Kim work from the kim player there. qo'ydik? And we'll be hoping to get more. Let's take O'ylaydi. another look at that. Gollikni ba'zi yutqizardim. Lekin birinchi uchini bu. Yo'q, ikkinchi uchini nima ekan. Savol bo'yicha o'ylaganmisizlar? Qanday buni qanday He's got control of the ball. And a pass Voy, looking back. tenshini qol, fin qilaman ekan aldash. That's Oh, gone out for a gol. corner. Akrobat kepaman o'zi, akrobat. It's into the box. Akrobat. Oh, o'xshamadi. Tez, tez, tez. Hech kim yo'q. Voy, o'ldim, o'ldim, o'ldim. He loves to run with the ball. Look, He's look, punching seriously, on goal. seriously. But can he finish it? Well, he certainly made the goalkeeper work. He's unlucky not to score. Oh, it's a clear chance. He went for the header but couldn't get it goalwards. This will be annoyed they Boshqa couldn't ketdi. get it past the keeper. Brat, o'zingizni bosing, brat, o'zingizni bosing. O'zingizni bosing. Titrab turibdi. Is this the moment? Stunning save there. 13, lekin men uni yutyapman o'yinchi. The first Brat, half ended, it's o'zingizdan 1-0, kichik a levelga narrow lead men for bilan one of the o'ynashmang. teams. But Menda that could Silva all bor. change in the next Ishonmasanglar, mana 45 minutes. qaranglar. Silva. Lekin energiyasi tugaydi deyapti. Energiyasi tugagandan so'ng keyin o'ynolmaydi boshqa. Yemenlik ekan. Bu Yemenli, Yemendan ekan bu. Menda esa Silva. So we're underway. Let's see what the next 45 minutes bring. O'zingizdan kichik levelga yutqizsangiz, yutqizsa ham menga. G'alati bo'lardi. O'zi level mendan kichik ekan. O'zingdan o'tdi. It really has been a clean game today. No cards Alg'a just yet. O'zbekiston uchun amerikaliklarni yomon ko'raman. Amerikaliklarni tuproqqa aylantiraman men bu suyaklarni. Dribbling. Tuproqqa Is eshityapsizlarmi? this a Tuproqqa. goal? Vuy. Zo'r shot. Tasanno. It's a throw in. Brata, g'alati emasmisiz? Bu yerga So kim this player tepadi? will come off and a new one will take to the Qa pitch. Butra tepadi-yu yoki? Uy, Hamid Bush. Get it back inside. Vaqtdan foydalanamiz. That's out for a Ah. corner kick. It looks hurt. The fans hope he can continue. The sub is coming on to replace the injured player. Va o'zimki tiforjimga sal qolgan ekan bolalar. Game seems to be Bu mostly bilmaganim played with o'zimni darvozabonim ekan. For a change of Keyin ular tactics, o'zimnikimikin perhaps. desam, An o'zimniki expert tiforjimga sal tackle. qolibdi. Some aggressive O'zi tackles. bru The players qolar. look up for this one. Urolmaysan. And Marmoush scores. Manager will be pleased Gol with getting ladim. back into this game. Hope they can grab another goal. Bo'pti, mayli. We can see the goalkeeper was never getting close to that well-placed header. Lekin yaxshi ekan, ustun, men ustidan kelaverdim. Yaxshi odam edi ekan. Takes the pressure off the defence. A strong tackle. Bitta ish emas, alam qiladi. Yo'q. Oh, not the best header there. Sal qoldi, 1 soniya qoldi uni tugashi. Baland ketib qoldi. Opa. Headed upfield. Gol bo'lmasin. Gol bo'lmasin. Iltimos. The fans are on their feet. Oh, he saved it. And Tuga. the referee signals the end of the game. It's ended level here. What a great performance he's put in. He O'yin fully tugab. deserves to be named player Bru of the bru. match. Hech kim yutmadi. Voy. Bu yutibdi aslida. No, yutqizamiz. Kam pul bersa yutqizamiz. Kam berdi. Reklama.